Cennet makon yurt, osmonu musaffo diyor. Bu ülkeye to'ylar, bayramlar yarashadi. Biz sizni yana bir karra Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanining Balanchayla qishlog'ida polvonlar xonadonida, ya'ni kim Jahongirbek, Jasurbek, Quvonchbeklarning o'z zurriyotlari farzandlarining sunnat to'ylari munosabati bilan berilayotgan ulkan ko'pkori bahsiga chorlab qolamiz. Ko'pkari musobaqamizda ko'plab sovrinlar ta'sis etilgan, jumladan 10 ta tuya, 20 ta toy, 2 ta sigir, 10 ta buzoq, shuningdek qo'chqor va qo'ylar qolaversa ko'plab qimmatbaho sovrinlar o'z egalarini kutmoqda. Shunday ekan, barcha viloyatlarimiz va qolaversa qo'shni respublikamizning yuragida o'ti bor chavandozlarni ushbu ulkan bahsga taklif etamiz.